Bolalar otasiga o'rganib bo'lishgan. O'rganmasin. Keyingi navbat eriniki. Bu rasmlarni Sodiqboy olgani aniq. Demak, Nargis sotibdi. Narsa zakaz qilganman. Hozir o'shani yeb olsin, keyin ketishaveradi. Kerak emas. Sizni uyingizdan meni bolalarim hech narsa yemaydi. Men dadam bilan qolaman. O'chir ovozingni. Hey! O'zi nima bo'ldi? Pichoqlangan. Qon yo'qotganlar. Operatsiya qilishyaptimi? Ha, operatsiyadalar. Tirik qolarmikinlar? Sen bola orqali otasidan o'ch olmoqchisan, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin bu noto'g'ri. Tez chet elga bilet ol. Qayerga? Farqi yo'q. Yaqin 6 soatda qayerga bo'lsa o'sha yerga ol. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Xudoyam bir xursand qilaman desa, qo'sha xursandchilik berar ekan-a? Shuni ayting, opa. Bir paytlar qo'sha tashvish berib meni sinagandi. Bir tomondan erim, bir tomondan kelinim. Sabr qildim. Mana Allohga shukr. Ikkalasiga ham insof berib, hammasi joyiga tushib ketdi. Kamiga biznes lidi ham bu oldingiz, opa. Gapirma. Endi bu ishni uddalashimiz kerak. Yana pochchang oldida sharmanda bo'lib o'tirmaylik. Uddalaymiz, opa. Keliningizni qo'lidan ish kelib qopti. Kurs tegmasin deb qo'y. Keliningizni ham komandamizga olamizmi? Yo'q. Uyda biz kelishimizga ovqatlarni tayyor qilib o'tirsin. Men ham bundoq qaynonaligimni his qilay. Bo'ldi, xo'p, gapirmadim. Kelin degan joyda jim tur. Xo'p. Bundoq ko'raylik. Yana nimalarni pishiradi? Bu mehri qachon, necha kungacha davom etadi? Ishonch yo'q. To'g'ri aytasiz. Aynib qolsa keyin nima qilamiz? Oyi, Ha, uydamisizlar? uyda ke bolam. Namuncha shirin ovqatni hidi chiqyapti. Ha, ilon sho'rva ichyapmiz. Ke. Mayli, ixtiyor o'zingizda. Boshqa gapingiz yo'qmi? Yo'q. Salomat bo'ling. Tavba, nima bo'lgan odamlarga? Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Tahlil natijalari yomon chiqibdi. Oshqozonlarida o'simta bor ekan. O'sha o'simtani katta bo'lib ketmasdan oldinroq operatsiya qilib olib tashlash kerak ekan. Xo'p. Qilaversin. Sizga nima? Opa, pulini kim beradi, menmi? Axir pullaringiz tiqilib yotibdi-ku. Meni tushunmayapsiz. O'zi qutula olmayapman. O'lsa o'lib ketavermaydimi? Nimaga men operatsiya qildirishim kerak? Keyin u puldan bergim kelmayapti. Kerak bo'lsa o'zi pul topib o'zi ishlatsin. Bu gapingiz ham to'g'ri. Men erkaklarga pul bermayman. Yomon ko'raman pul berishni. Men ulardan faqat pul olishim kerak. Ha.
Opa, mabodo sho'rva qilib kelmadingizmi? Yo'q. Shoshib kelaverdim. Mayli. Kasalxonani ovqatini yesin. Hozir kim unga sho'rva pishirib beradi? Mayli. Bo'lmasa men ham bora qolay. Men ham ketaman. Shunaqa charchadim, shunaqa asabimga tegadigan ishlar bo'ldi. Hozir shundoq xabar olib chiqay, keyin ketamiz, xo'pmi? O'zim sizni olib borib qo'yaman. Men ahmoq. Yarim kechalari sovuqmi, issiqmi, hech narsaga qaramay osh qilib berar ekanman. Mana ahvol. Gulim deydigan xotini bitta sho'rva qilishga arzimabdi-ya. Bu holni Xudoyim meni o'z ko'zlarim bilan ko'rishni xohladi. Bergan zulmlari uchun javob beryaptimi Sodiqboy? Bitta sho'rvalik qadri yo'q sobiq erimni. Battar bo'lsin. Nazokat meni hamma alamlarimni olib berdi. Nazokatni o'lgunimcha duo qilaman. Choyxona tinchmi? Tinchlik. Dada, sizda gapim bor. Qarab orasizmi? Hozir. Mayli. Tinchlikmi? Dada, anu shotiringiz uyiga ketsin. Nega bu yerda o'tiribdi? Nima? Senga xalaqit beryaptimi? Ha? Men ham bolalarim bilan chiqib televizor ko'rmoqchiman, dam olaman. Ko'rsang ko'raver. Bor chiqib o'tiraver. Begonani oldida qanaqa qilib o'tiraman, dada? Uyi yo'qmi? Javobini bering, ketsin. Qizim, sen endi Saidga ko'nikkin. Seni unga uzataman. Nima? Hazillashyapsizmi, dada? Men hazillashayotganim yo'q. Menga o'g'il bo'ladigan kuyov kerak. Dada, kuyov hech qachon o'g'il bo'lmaydi. Said men o'g'limdek gap. Xizmatimni qiladi. Seni ham xafa qilmaydi. Hammasini o'ylab qo'ydim. Saiddan boshqa senga munosibi yo'q. Dada, men unga tegmayman. Menga yoqmaydi u. Meni bilasan, bitta gapiraman. Bir marta seni ko'nglingga qaradim. Mana nima bo'ldi? Bu safar endi o'zim bilaman. Qoch yo'limdan. Dadam o'zi nima qilyaptilar? O'ylab ish qilyaptilarmi o'zi? Boshim yorilib ketay deyapti. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Shifokoringiz bilan gaplashib chiqdim. Ha, qanaqadir operatsiya deydimi? Ha. Boni kartida puli bor, kassaga to'lavaring. Nima? Siz hali ham tushunmadingizmi? Ha, bular sizni pulingizni shilishmoqchi. Qo'ysangizchi, soppa sog'siz. Hech qayeringiz bezovta qilmasa, operatsiya kerak emas. Keyin boshqa shifokor bilan gaplashdim. Narkozni ko'tara olmas ekansiz. Yuragingiz to'xtab qolsa, men nima qilaman? Ha, bu gapingiz ham to'g'ri, Bonu. Ularni hammasi aferiz. Faqat pul, dardi pul bularni. Vahma qovuradi, siz e'tibor bermang. Undan ko'ra, ana o'rtog'ingiz.
sochi yo'q. O'shani sudga bering. Jarima undirib olamiz. Ana, davolanishni puli chiqadi. Yo'q, Banu, to'g'ri kelmaydi. Ular ko'chani bolalari. Voy, Sizga ziyon berib qo'yishi mumkin. O'zimdan emas, Banu, sizdan qo'rqaman. ko'cha qopdimi hozir? Banu. Bitta choyingizdan damlab bering, zo'r bo'ladi. Men miriqib dam olardim, Banu. Choyimni olib kelmaganman. Uyda ichasiz bo'ldi. Men bora qolay, siz dam oling. Oy, men uyga ketmasam bo'lmaydi. Dam olishim kerak. Ertaga bo'lmasam yuzlarim osilib ketadi. Yaxshi dam oling. Yaxshi boring, Banu. Boringizga shukr, Banu. Yaxshiyam borsiz-a. O'zimni suyanchig'im, ishongan tog'im. Tavba, arzimagan pul berdi-ya. Maqtanishi olamni buzadi. O'tgan safar Turkiyadan uy olaman degandi. Bu safar Balidan olarmish. Yolg'onchi. Ha, ataylab men asabimga tegish uchun gapiradi bu. Choli bunga uy olib berarmish. Voy, hidi buncha zo'r. Bundan yana bitta bo'lsa, rejalarimni amalga oshirib olardim. Kim bo'ldi endi bu? Dildora dadasi-yu bu. Tinchlikmi menga yozib qopti bu? Qarmog'imga laqqa baliq ilinib shekilli. Voy, kim bo'ldi bu endi? Hozir kim bu? Voy, Nazo. Ha? Tinchlikmi? Nima qilganing bu? Nima qilganing bu? Sen berdingmi Dildoraga? Yo'q, men berganim yo'q. Nima bu? To'y kuni qo'lingga berib tashavor degandim, a? Aytganmidim? Ha, tashagandim. Tashamagansan. Necha pul olding? Men uni tashavorgandim. Tashamagansan. Tashavorgandim men uni. Meni sotishga necha pul olding deyapman. Nimalar deyapsan? Nega sotaman? Necha pulga sotding meni? Nimaga sotding? Nimani evaziga sotding, a? Men sotmadim seni. Bittayam gapingga ishonmayman. Bittasiga ham. Senga hamma sirlarimga ishongan edim. Qancha yordam berganman. Qancha yordam bergandim. Nima? Sen menga yordam bergansan? Nima qilib yordam bergansan sen, a? Doim mendan foydalangansan. Nargiz uni qilib ber, Nargiz buni qilib ber deb. Sen o'zi kimsan, a? Hech kim emassan. O'zingcha o'zingdan boyvachcha yasab olgansan. Lekin o'xshamaysan. O'xshata olmaysan. Facing tortmaydi seni. Menga shuncha gap aytolmay yurgan ekansan. A? Ha, shunaqa. O'zingni katta olishingga olamanmi seni? Yaqindagina mendan qarz so'rab yurarding, esingdami? Endi o'zingcha odam bo'lib qoldingmi? Bolangni sadaqaga boqqaning esingdami?
nazokat sating. Oyi. Allohimga ming shukr. Men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Xudoyim menga ko'rsatdi. Nimani ko'rsatdi, qizim? Meni qo'rlaganni jazosini. Nima, ering kechirim so'radimi? Siz men ham borsam bo'larkanda. Nazokat satang. Erimni bitta sho'rvaga arzitmadi-ya. Nimaga? Yana nima qildi? Operatsiya qilish kerak deyishgan ekan. Nima kerak bor o'ladigan odamga operatsiyani deb ruxsat bermadi. Voy, pulam bermabdi. Rostdan. Shunaqa dedimi? Ha. Pulimiz yo'q dedi ona. Shuncha puli bo'lib turib, qanaqasiga yo'q dedi. Men hayratdan qotib qoldim. Bu xotin ofat. Eligini ham qoqib oladi degandim o'zingga. Cholni ham operatsiya qildirmaslikka ko'ndirib chiqqanini qarang. Xullas, nima qilsa qiladi oyi. Oyi, meni alamlarimni birma-bir olyapti. Bechora kuyovimga achinyapman-da. Achinmang. Hamma fe'liga yarashasini oladi. Mayli qizim, uyga kelsang yana gaplasharmiz. Qachon chiqasan kasalxonadan? Hozir nazokatni kutib turibman. Chiqish bilan uyga ketaman. Bo'pti qizim. Qorong'iga qolib ketma. Xo'p. Sen menga qo'l ko'tardingmi? A? Ha? Menga ikkiyuzlamachilik qilma. Yomon ko'rarkansan. Nimaga bir dasturxonda o'tirding? O'zing chaqirgansan. Ha? Maqtanishing uchun odam kerak edi senga. Boshqalar seni bir tenga olmaydi. Chaqirsang ham kelmaydi, to'g'rimi? Faqat men seni ahmoqona gaplaringni eshitib o'tiraman. Uyatsiz. Ichi qora. Men ichi qoramanmi? Sen o'zing kimsan? Yolg'onchi aferistkasan. Yaqinlashma menga. Yaqinlashsang xafa qilaman. Maraz. Ajab bo'lsin. Hali javob berasan shu uchun. Alo. Oyi, kelyapsizmi? Qayerga boraman? Qayerga bo'lardi, aeroportga? Nimaga? Uyga boraman. Oyi, siz bilet olib qo'ydigandingiz. Bilet olib kutib turibman. Qanaqa bilet? Qayerga? Ha, chet elga qochamiz, bilet ol degandingiz-ku. Esing joyidami seni? Esing joyidami? Nimaga olasan bilet? Oyi, o'zingiz ketaman bilet surishtir degandingiz-ku. Surishtir dedim. Surishtir, sotib ol demadim. Qaytarib berdingiz. 3 bilet qaytarib olmaydi-ku, oyi. 3 ta? Nimaga 3 ta bilet olasan? Ha, keliniz ham biz bilan ketadi-ku. Mehmonxonalarni ham buyurtma qilib qo'ygandim. Pulni qayerdan olding? Qayerdan olding pulni? Sizni kartangizdan oldim. Nimaga? Nimaga ruxsatsiz meni kartamdan pul olding, ha? Nimaga? Oyi, nima qilay, o'zingiz aytdingiz-ku. Men bajardim. Ay tavba. Voy xudoyim, voy xudoyim, voy xudoyim. Ketamizmi? Hozir ketolmayman. Hozir hech qayerga keta olmayman. Bo'ldi, amallab biletlarni topshir.
Men qara. Kelining idishtoq yuvadigan bo'lib qoptimi? Ha deb gapiravermang, endi ko'z tegadi. Mayli. Anavi shirinligingdan bir berasanmi? Sinab ko'raylik. Tekungami? Ha, nima qilibdi? Avval pulini to'lang. Iyo. Hamma narsani oldirib, ham pul so'raysan, ha, yana. Ha? Sotib olasiz-da. Chunki hali foydaga kirganim yo'q. Qo'y. Bo'pti. Farhodni ko'chaga chiqarib yuboraman, u bu narsa olib keladi. Nimaga? O'sha pulni menga bering. Bo'pti, kartenga tashab qo'yaman. Bu boshqa gap. Nozima. Shirinlikni olib kel, qizim. Xo'p bo'ladi, oyijon. O'zi shundoq ham ovqatdan keyin bermoqchi edim. Kelin xo'p bo'ladi deb qoptimi? Ancha o'ziga kelib qolgan. Bularni-chi? Tez-tez alohida yashanglar-chi deb turish kerak ekan. Shunda tavbasiga tayanib kelar ekan. Oling. Mamidan chaqing, rosa ham shirin ekan. Ana go'zal o'rtog'im jo'ratibdi. Yo'q. Oling. Men shirinligidan hozir choy bilan yemoqchiman-da. Keyin sho'rlikka o'tamiz. Baraka tovona qizim. Tuzalib keting, doda. Rahmat. Sizga boshqa hech narsa kerak emasmi? Rahmat. Mayli, tuzalib keting. Xo'p. Sodiq aka, yaxshimisiz? Ahvolingiz qanaqa? Yaxshi, rahmat. Yaxshiman shekilli. Ertaga sizni boshqa kasalxonaga o'tkazamiz. Nimaga? Menga shu yer yoqadi. Sizni bu yerda olib qola olmaymiz. O'zingiz davolanadigan kasalxonaga o'tkazmoqchimiz. Shu yerda olib qolurlaring. Nazokatxon hamma pullaringni to'laydi. Sizni u yerda operatsiya qilish kerak. Nima qilish kerak bo'lsa, shu yerda qilinglar. Undan keyin menga operatsiya shart emas. Kim aytdi shart emas deb? Nazokat bonu aytdilar. Ular doktormilar? Yo'q. Lekin hamma narsani yaxshi biladi. U meni shaxsiy doktorim. Doda, keyin qiynalib qolamiz. Yaxshi. Men avvalo nazokat bonu bilan maslahatlashib olay. Keyin javobini aytaman. Mayli, o'zingiz bilasiz. Bo'pti, bezovta qilmalaring. Men dam olmoqchiman. Hech kim kirmasin boshqa. Ha? Voy. Oyijon, keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Yo'l bo'lsin. Tinchlikmi? Oyijon, o'g'lingizlarga qochamiz, tayyor turinglar debsiz-ku? Qochamiz demadim. Men ketsam o'zim ketaman. O'zim sizni boshimga uramanmi? Oyijon, unda bizani kim boqadi? Ay xudoyim ey, voy xudoyim ey, o'zinglarni o'zinglar boqinglar. Ho'kizsizlar-ku, ho'kiz. Shlapalarni kiyib olganingizni qarang. Oyijon, keta qolaylik. Samolyotimiz uchib ketadi hozir. Balki biz ham ketaverarmiz, dam olib kelardik. Siz charchadingizmi? Charchaydigan nima qildingiz?
Mehnat qildingizmi? A? Faqat dam olish bo'lsa bo'ldi. Yeb ichish, dam olish. Bo'ldi, boshqa hech narsani bilmaysanlar. Qo'llaringdan kelmaydi. Oyjon, sizga qancha qarashdi-ku? Mana shu chimadan bilan boshingni yoraymi? Pul oldingmi? Oylik oldingmi? Ha, oldim. Bo'ldi. Boringlar. Xo'p, bergan pulingizni hadeb minnat qilurmang. Voy xudoyim. Sizni kelin qilayotganimda ko'zim qayerda edi? Ay xudoyim, ay xudoyim, jahlim qilishni biladi bu. Bormasak bormabmiz-da. Ana. Xudodan so'rasam aqlan berar, a? Qani? Shlyapani yechib fartig'i taqingchi. Qoching yo'limdan. Xo'p. Boshqa kelin qilaman. Oyjon, unaqa demang. Assalomu alaykum. Keling. Kech bo'lganda sizlarni ham bezovta qildim, uzr. Yo'q, keling. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Haligi Nima bo'ldi? Gapirsangiz-chi? so'ramang. Yuring, ichkariga kiraylik-chi. Yuring. O'tiring. Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Nazokat meni uyimga kelib to'polon qildi. Hatto urdi ham. Qo'l ko'tardimi? Keyin rasmlarni berib ketdi. Obbo. U xotini javobini hali ham eri bermabdi-da, ha? Yo'q, bermabdi. Bu odamga kimlam yashash baribir ekanda. Nazokat boshini aylantirib qo'yganda. Mayli. Xafa bo'lmang. Yomon haqorat qildi, chidolmadim. E'tibor bermang. O'zi rasmlar sizlarga foyda berdimi? Ha. Foyda berdi. Rahmat sizga. Opa, yuring, ichkariga kiramiz. Siz bugun biznikida qolasiz. Ikkalamiz gaplashib o'tiramiz, xo'p? Xo'p. Yuring. Ha, qizim, tinchlikmi? Assalomu alaykum, oyijon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Nima gaplar? Nima yengilinglar? Bugun siz o'rgatgan ovqatlarni qildim. Voy, o'xshadimi? Hammalari maqtab yeyishdi. Voy. Ayniqsa Farhod akam 2 kosa ichdilar. Ha, bo'lar ekan-ku, qizim. Shu vaqtgacha hech kim meni bu uyda bunaqa maqtamagandi. Ajoyib bo'lar ekan. Ha, endi mehnat qilsang, maqtovini ham eshitasan-da. Kimdir qilgan ovqatingni maqtasa, mazza qilar ekansan. 10 kiloga semirdim o'zi ham. Oyi, ertaga noodatiy retseptlaringizdan yuboring. Xo'p, bo'ladi. Yuboraman. Senchi qaynota qaynoningning duosini olavergin. Kam bo'lmaysan. Shunaqa. Lekin o'zimga ham yoqyapti. Ana, Yaxshi kelin programmasi zo'r ketyapti. barakalla. Sizga zo'r yangiligim bor. Yaxshi gaplardan eshitadigan kun ham bor ekan-ku. Nuqul qaynota qaynoningdan gap eshitarding. Tarbiya bermagansiz, ovqat qilishni bilmaydi, uy yig'ishtirishni bilmaydi deb doim eshitardim. Yaxshi ot keyin chopadi onaginam. Xo'sh, yangilikni gapirchi. Oyijon, shirinlik sehi ochdilar.
Katta sex. Yo'q-e. Voy, zo'r bo'pti-yu. Endi uyda ovqatni men qilar ekanman. Yaxshi. Har kuni sizga telefon qilib, boshingizni qotiraman endi. Mayli qizim. Ular sendan xursand bo'lishsa bo'lgani. Xursandlar. Xavotir bo'lmang. Qizim, sal turib qo'ng'iroq qo'raman senga, xo'p? Xo'p, oyijon. Bo'pti. Ertaga nima ovqat qilsam ekan? Hali mendan ko'radi u. Hamma sirlarni ochib tashlayman. Qanaqa sirlari bor yana? Sirlari tiqilib yotibdi uni. Masalan, Erlarni Sodiq bilmasin deb rosa qo'rqqandi. Mana, Sodiq bilib qoldi. bilishga bildi-yu, hech narsa qilmadi. Yana avvalgidek yashashyapti. Bu safar ham ta'sir qilmaydi, foyda bermaydi. Nazokat uni pullarini sekin bekitib o'g'irlayapti. Qanaqasiga? Menimcha, u boshqa hisob raqam ochib olgan. Yangi hisob raqam. Shunaqasi ham bo'ladimi? Bo'lar ekan. O'zi bir marta og'zidan ilinib qolgan. Shuncha pulli dugonangiz nima qiladi? Avvalgi yerlardan ham rosa pulim vargan. Pulga to'ymaydi u. Ha, o'zi uni kim tanishtirgan ekan? Sodiq boyni xotini tanishtirgan. Erimdan menga uy undirib berasan degan. Ikkalasi bo'lib Sodiqni yo'ldan urishdi. Manzura opa yollaganmi? O'z erini xonavayron qilish uchun, ha? Hozir ikkalasi inoq bo'lib olgan. Bunaqasini hali eshitmagandim. Hali biz bilmagan qancha narsa bor. Nimaga Afzal akamni chiqishtirishmadi? Afzal u haqidagi hamma sirni biladi. Shuning uchun ham kompaniyadan uzoqlashtirdi. Kimdir boyga gapirib qo'yishdan qo'rqdi. Demak, meni ham shuning uchun ishlattirmagan. Endi o'zingizga keldingiz. Men bir yuzimni yuvib chiqmasam o'zimga kela olmayapman. Chiqishingiz bilan chap qo'ldagi eshik. Rahmat. Hozirchi Nozima bilan gaplashdim. Xo'sh. Qo'llarini o'ynatib, mendan olgan retseptdan chiroyli qilib narsalar pishirayotgan ekan. Ha? Bo'lar ekan u. Ha? Qaynonasi bilan erichi rosa xursand ekan. Maqtab yeyishayotgan ekan. Rahmat aytishibdimi? Aytishibdi. Bilasizmi? Qaynonasi-chi qizingizni hammaga maqtayotgan ekan. Rostdan, ha? Mana, Nozima ham ancha o'ziga kelib qoldi. Erkaligi ham birovni uyiga o'tmasligini tushundi. Onam ham turmushga chiqayotganda aytgandilar. Qiz bola cho'ri bo'lib borib, keyin malikaga aylanadi degandilar. Esizdami? Men ham qancha xizmat qilgandim. Ha? Uyingizni cho'risi bo'lgandim. Mana, hozir malikalardek yashayapman. Endi Nozima shuni tushungan bo'lsa bo'ldi. Qiz bola uyda tinchib o'tirsa, bu yoqda ota-onasi xotirjam bo'ladi. Voy, Xudoga shukr, biz ham ancha tinchib qoldik. Ilohim, oxirgacha bo'lsin, ko'z tegmasin. Ha, nima buyurtma qilamiz? Bilmasam, hozir ofitsiant kelsin-chi. Qaraveringlar, ukam.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Nozima, Labbiy oyijon. qo'y qizim, charchading. Qolganini o'zim qilaman, qo'yaver. Mundoq kirib damingni olsang-chi. Oyijon, bir pas dam olib chiqqan edim. Siz ham kuni bo'yi ishlab charchagansiz. O'zim tugatib qo'yaman. Unda Farhodga qara. Men o'zim yig'ishtirib, sekin hammasini joylab qo'yaman. Farhod akam baribir men bilan gaplashmaydilar. Nimaga? Faqat telefon o'ynaydilar, nimadirlar ko'radilar. Bir narsa bo'ptimi debman, qizim. Telefon ham bor bo'lsin. Dadangiz ham shu. Oyijon. Yuring, birga ko'cha aylanib kelamiz. Mayli. O'zim ham zerikib o'tirgandim. Ikkalamiz muzqaymoq yeb kelamiz. Ko'chada shunaqa havo zo'r, shamol. Bo'pti. Piyoda yurish foydali. Buloq bo'lmasam. Unda kiyimlaringizni alishtirib chiqing. Ishlarni tugatib turaman ungacha. Bo'pti, men ham kiyinib chiqaman. Ha. Mayli, unda Dildoraxon, men bora qolay. Opa, siz dugonangizdan nimani bilsangiz, uni hamma sirlarini menga aytib turing. Tushundingizmi? Endi u meni dugonam emas, dushmanim. Yo'q, dushman dugonam desangiz to'g'riroq bo'ladi. Shunaqa. Bir kun kelib, nazokat bilan dushman bo'lib qolaman deb hech ham o'ylamagandim. Men ham bir paytlar sevgan insonim bilan ajrashib ketaman deb o'ylamagandim. Hayot odamni nima kuyga solishini bilmas ekansan. Shunaqa. Men erimni umid bilan poylaganim sari u mendan uzoqlashib ketyapti. Siz uni poylamang. Qaysi er xotinni qadriga yetibdiki, u sizni qadringizga yetsa? Lekin o'rtada muhabbat degan narsa ham bor-ku. Muhabbatda doim qadri arzon bo'lgan. Eringiz rashkini keltiring. Sizni yo'qotib qo'yishdan qo'rqsin, keyin qadringizga yetadi. Men uni g'ashiga tegmay yurgandim. Unaqada eringizni qaytarib ola olmaysiz. Mayli. Siz yana bir bor o'ylab ko'ring, xo'p? Men bora qolay. Mayli, men ketyapman. Yaxshi qoling. Nargiza, sizni uyingizga o'zim olib borib qo'yaman. Dada, siz mashina haydashga qorong'uda qiynalmaysizmi? Qiynalmayman. Nargizaxon bilan gurunglashib ketamiz. Dada, haydovchi chaqirib bera qoling. Shart emas. Ketamizmi Nargizaxon? Sizlarni ovora qilib qo'ymaymanmi? Yo'q, ovora qilmaysiz. Men xavotir olib o'tiraman, dada. Xavotir olma. Sen uxlayver. Bolalaringga qara. Men hozir kelaman. Mayli, yaxshi qoling. Qani, marhamat. Sodiq Turg'unovich, tuzukmisiz? Hali o'lmadim. Tirikman, ko'rib turibsan. Demak, nasibam bor ekan. Nima bo'ldi o'zi? Bu qimorbozlar ishi o'chini olib ketdi. Qanaqadir operatsiya qildik deyishdi. Oshqozonimda o'sma bor ekan.
operatsiya qilib olib tashlash kerak ekan. Lekin Nazokatxon negadir shart emas dedi. Doktorlar aldayotgan ekan. Ko'p iste'mol qilish yaxshi emas. Bu modda rakni chaqiradi deyishgandi. Tavba. Kimni gapiga ishonishni ham bilmaysan. O'simta bu onkologiya degani. Rak demoqchimisan? Ha, shunaqa. Nimaga unda Nazokat xavotir olmayin dedi? Bilmadim. Balki operatsiya qilish kerakdir. Bo'lmasa sen borib bir doktor bilan gaplashib ko'rchi. Xo'p bo'ladi. Bor. Nazokatxon bir narsani bilmasa gapirmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Keling. Men Sodiq Turg'unovichni yordamchilari bo'laman. Ha, keling, o'tiring. Ahvollari qanday? Juda yaxshi deya olmayman. Jarohatlarni tikdik. Ammo boshqa muammo chiqib qoldi. Qanday muammo? Tekshiruvdan o'tkazganda oshqozonlarda o'simta borligini bilib qoldik. Dodani oshqozoni hech bezovta qilmagandi. Onkologiya o'zi shunaqa. Boshida asoratsiz kechadi. Ko'pincha oxirgi darajada bilinib qoladi. Shukr, biz vaqtida bilib qoldik. Xo'p, buni tuzatish uchun nima qilish kerak? Tezlik bilan operatsiya qilib olib tashlash kerak. Olib tashlaylar, nima muammo? Lekin otaxon va ularning yonida yuradigan ayol shart emas deyishdi. Bezovta qilmagani uchun kerak emas deyishdi. Keyin o'zingiz bilasiz, operatsiya qilinish uchun to'lovni qilish kerak. Men doda bilan gaplashib ko'raman. Ularga tushuntirishga harakat qilaman. Iloji bo'lsa, menga bugunoq javobini ayting. Bo'lmasa biz ertaga boshqa kasalxonaga o'tkazamiz. Xo'p, kelishdik. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Rahmat olib kelib qo'yganingiz uchun. Hamisha xizmatingizga tayyorman. Rahmat. Ha, Nargizaxon, nechta farzandingiz bor? 2 farzandim bor. Bir o'g'il, bir qizim bor. Ikkalasi ham katta bo'lib qolishgan. Maktabda o'qishsa kerak-a? Qizim bitiruvchi. O'g'lim 8-sinfda o'qiydi. Ancha o'zlarini eplashadi. Turmush o'rtog'ingiz? Bolalarim kichkinaligida ajrashib ketganmiz. 2 bolamni qiynalib katta qildim. Ro'zg'or tebratish. Amallayapman. Boshqasiga qurbim yetmaydi. Masalan, nima ekan? Ijarada yashayman. Uy ololmayapman. Ba'zida bir oyda 2-3 marta ko'chishimga to'g'ri keladi. Uyma-uy ko'chish shunaqa jonimga tekkan. Charchab ketdim. Ko'chish jonimga tekkan deng. Shunaqa. Mayli. Bir kun uy ham nasib qilib qolar. Nasib. Aytganingiz kelsin. Mayli, yaxshi dam oling. Xo'p, yaxshi bo'ling. Rahmat. Xo'rak tashlandi. Qani ko'ramiz. Qarmog'imga ilinarmikin bu? Ko'rsatib qo'yaman senga hali. Chol. Agar dadam uchun kelgan bo'lsangiz, dadam uyda yo'qlar. Men seni oldinga keldim. Bu senga. Nima bu? Shirinlik, muzqaymoqlar. Ovora bo'psiz-de.
Biz kechki payt shirinlik ham, muzqaymoq ham yemaymiz. Nimaga? Semirib ketamiz. Senga juda yarashadi. Buni haqorat deb qabul qilingmi yoki Maqtov deb qabul qilaver. Sayt aka, sizni uyingiz bormi o'zi? Nimaga nuqul biznikiga kelaverasiz? Uyim bor. Lekin borgim kelmaydi. Nimaga borgingiz kelmaydi? Chunki u yerda meni hech kim kutmaydi. Bo'm-bo'sh uyda bitta o'zim nima qilaman? Yuragim issiq joylarga borgisi keladi. Nimaga o'zi xotiningiz bilan ajrashgansiz? Bitta kofe qilib bersang, hammasini aytib beraman. Mayli. Psixologlar oilani tiklashga yordam berishadi-yu. Men ham xuddi shu fikrda bo'lganman. Bizni oilamizni buzilishiga aynan o'sha psixologlar sababchi. Opa, nimaga yo'q dedilar bilmayman. O'sha opa meni xotinim bo'ladi. Menga ziyon yetishini o'ylab yo'q degan. Chunki narkoz ko'tara olmayman. Shundan qo'rqqan u. Vaqtida o'simtani qoplashamasak, metastaz berishi mumkin. Mayli, jahongir bor. To'liq o'qib kelgin. Xo'p bo'ladi. Dada, sizga necha marta aytganman. Shu paytgacha meni eshitmadingiz. Mana endi gapir, eshitaman. Uylanindirdim, yo'qdir deysiz. Endi ha desamchi? Men ko'chalarni bir aylanib kelaman. Yuragim siqilib ketdi. Mayli. Yaxshi borib keling. Bu narsa kerak bo'lsa telefon qilarsiz. Xo'p. Nimaga ortimdan kuzatib kelyapsiz?